Bo'lingizlar, to'nlar muborak bo'lsin. Bugungi to'yimizdan sovg'alaringiz qutlug' bo'lsin deb yana to'yimizda zo'r o'ynagan o'yinchi qizlarimizni o'rtaga taklif qilar ekanmiz. Davramiz o'yinchilariga deb qo'yilgan ushbu soch quritma makinasi uchun qo'rimizda o'ynagan, ko'k ko'ylakda o'ynagan qizimiz. Marhamat, keling, Yulduz qizimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Shu bilan birgalikda to'yimizda go'zal raqslari bilan, go'zal liboslari bilan yurgan yana bitta qizimiz, Shahistaxon qizimiz uchun yana bir prezimiz bor. Marhamat, keling, san'atkorlarimiz, ikkita go'zal qizimiz uchun отдельно bir muzika bo'lsin. Qarsaklaringiz bilan yana davramiz o'yinchilaridan deb Yulduz singlimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Yulduzxon uchun, Shahistaxon uchun esa yana bitta soat prezimiz bor. Aziz davramiz o'yinchilari, hali to'yimiz davom etadi. Qo'limizga qo'yilgan eng super prezlarimiz qo'limizda hali o'yinchilarimizni beklab turibdi. O'yinchilarimiz uchun Dilaxon xolasi nomidan qo'yilgan bitta katta ventilyator prezimiz. Davramizni qizishtirib, terlatib o'ynaganlar uchun atalgan prezlarimiz hali davra. Hozir esa yana to'yimizni davom etamiz. Siz aziz mehmon do'stlarimiz bilan qo'limizni sovutmasdan yana navbatimizni san'atkorlarimizga berib, siz aziz mehmon do'stlarimiz uchun to'y bolajonlarimizni to'ylarini qutlab, to'y bolajonimiz uchun bugungi to'ylarini muboraklab kelgan davramiz to'rga yarashib o'tirgan san'atkor mehmon akalarimiz bor. Shomil akamizni hurmati bilan birgalikda siz aziz qurimiz o'yinchilarining nafaqat Mag'danli shahrida dog'i Dog'iston ketgan, alami alamga yetgan, nimiki qo'shiq kuylasa har kisning yuragidan joy olgan san'atkorlar yulduzi Gulmurodjon Kenjayev siz uchun kuylaydi. Assalomu alaykum, uzoqdan kelgan qavm qarindoshlar, do'stlar. O'tanlar xonadonida katta tantana to'y. Bitta kichkinamiz musulmonchiligimizga qo'shildi. Uzoq yosh bersin Alloh. O'tanlar oilasida doimo to'y bo'lsin. Qo'limizdan kelgancha ijro qilamiz tayyor bitta qo'shiq. Marhamat, yangi qo'shiqlarimizda xatosi bo'lsa, uzr tilaymiz. Desam men esa Majnuning qoshi qora, desam men esa kamoling, yurakdan suygan adayman degan jonim sen, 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 faqat sen, jonim sen, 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 tanho sen, yorim sen, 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 faqat sen, aqlimdan ketmaysan, yorim sen. ketsa ketar. Ketaman deb ketsa ketar, ketsa ketar, ketsa ketar. Mayli meni zor etsa yetar, etsa yetar, etsa yetar. Ketaman deb ketsa ketar, ketsa ketar, ketsa ketar. Murodiga yetsa yetar, yetsa yetar, yetsa yetar. Unday desam bunday der, kunday desam tunday der. O'ylaring shu desam, qoshim shunday der. Unday desam bunday der, kunday desam tunday der. O'ylaring shu desam, qoshim shunday der. Unday desam bunday der, ketsa ketar. Ketaman deb ketsa ketar, ketsa ketar, ketsa ketar. Mayli meni zor etsa yetar, etsa yetar, etsa yetar. Ketaman deb ketsa ketar, ketsa ketar, ketsa ketar. Murodiga yetsa yetar, yetsa yetar, yetsa yetar. To'g'risaring kosasi, cho'mishgan xulosasi. Gullar yo'lning rosasi. Sabr kosasi ketsa ketar. Ketaman deb ketsa ketar, ketsa ketar, ketsa ketar. Mayli meni zor etsa yetar, etsa yetar, etsa yetar. Ketaman deb ketsa ketar, ketsa ketar, ketsa ketar. Murodiga yetsa yetar, yetsa yetar, yetsa yetar. Ketaman deb ketsa ketar, ketsa ketar, ketsa ketar. Mayli meni zor etsa yetar, etsa yetar, etsa yetar. Ketaman deb ketsa ketar, ketsa ketar, ketsa ketar. Murodiga yetsa yetar, yetsa yetar, yetsa yetar. Davom etamiz yana bir marta tabrik so'zi bilan. Asli bo'ling to'y davrasin gullating, tez tez qani bo'ling bir o'zingiz ko'rsating. Qars qars asli bo'ling to'y davrasin gullating, tez tez qani bo'ling bir o'zingiz ko'rsating. Chiqsa mumo davramizga, chiqsa o'rab lachakni, fayz kirajang bazmimizga. Shirik bo'labsizlar, derlar nayda bor. Ko'p qiynamang meni, dilkash nayda bor. Sog'inchlarim o'rtanib keksa jonga, Mushoqsiz qaramay biz tomonga. Sog'inchlarim o'rtanib keksa jonga, Mushoqsiz qaramay biz tomonga. Firoqni bosh qilasiz bo'stalonday, Ko'p qiynamang mendek dilkashlaydi. Firoqni bosh qilasiz bo'stalonday, Ko'p qiynamang mendek dilkashlaydi. Dilkashlik bo'larsan derlayda bor, Oqlarimdek oq yolg'iz faqat nayda bor. Dilkashlik bo'larsan derlayda bor, Ko'p qiynamang mendek dilkashlayda bor. Shirik bo'larsan yerlarmayda bor, Oqlarimdek oq yolg'iz faqat nayda bor. Dardga shirik bo'larsan derlarmayda bor, Ko'p qiynamang mendek dilkash nayda bor. Oqlarimdek oq yolg'iz faqat nayda bor. Iltimoslar uchun yana davom etamiz bitta qo'shiq bilan tabriklaymiz. Mamlakatdagilar o'ynash kerak bu qo'shiqni. Bundan 10 yil oldin shunday o'ynardik, o'ynardi. Hozir 500 tempo o'ynash kerak. Marhamat, sizlar uchun kuylaymiz. Qo'limizdan kelgancha. Qirmizi olma nishona bo'lmasin mayli. Sen Majnun bo'lgin, u esa Layli. Ko'ngillar baxtga, quvonchga to'lsin. Ikki dil topgan sevgi tufayli. Hey, qirmizi olma shirin bo'lar ekan, yarim oy bir kun to'lin bo'lar ekan. To'ygacha sevgi bu orzu havas, haqiqiy sevgi keyin bo'lar ekan. Qirmizi olma shirin bo'lar ekan, yarim oy bir kun to'lin bo'lar ekan. To'ygacha sevgi bu orzu havas, haqiqiy sevgi keyin bo'lar ekan. Kaymakım dedim sana, dumbakım dedim sana. Kaymakım dedim sana, dumbakım dedim sana. Yana deyin sana, yana deyin sana. Shunchaki nama mana, shunchaki nama mana. Salomat bo'ling, sog' bo'ling, ovozlaringiz baralla yangrayversin. Bir qarsaklaringiz bilan san'atkorlar yulduzi Gulmurod Kenjayev uchun. Omon bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Boshingiz to'ydan chiqmasin, har birlaringizning xonadonlaringizda to'ylarda xizmatda yuraylik. Hozir esa davramizda eng zo'r o'ynagan o'yinchi deb tan olgan yigitlarimizdan bittasini qurimizning o'rtasiga taklif qilamiz. Agar ismingizni to'g'ri bilgan bo'lsak, mening to'g'rimda turgan ko'k ko'ylakda o'ynagan Zafar ukamiz. Zo'r o'ynagan o'yinchi yigitimiz, yonida ko'k ko'ylakda o'ynagan qizimiz ham bor. Agar shular bilan yorishib o'ynayman degan bor bo'lsa, o'rtaga kelsin. Kim yorishib o'ynayman desa, o'rtaga kelsin. Zafar ukamiz bilan birgalikda yonida o'ynagan go'zal qizimiz. San'atkorlarimiz, sizlardan bir iltimos: muzika bo'lsin priz uchun, xorazmcha muzikalardan. Bu muzikamiz Zafar ukamiz bilan birgalikda yonidagi ko'k ko'ylakdagi qizimiz. Agar o'rtada shular bilan yorishib o'ynayman degan super prizlar uchun bor bo'lsa, o'rtaga kelsin. San'atkorlar. Ceylan o'qishchisi. Gaplar. Azamat Xayriyev, Ceylan. Prizimiz uchun marhamat qilib davramizda o'ynagan yigitimiz Zafar ukamiz uchun hamda yonidagi go'zal qizimizga prizimiz bor. San'atkorlarimiz, iltimos, bir muzika bo'lsin. Marhamat, priz uchun Zafar ukamizni. Hali aziz mehmonlarimiz, o'yinchilarimiz, to'yimiz hali davom etadi. Hali qurimizda prizlarimiz ko'p. Davramiz o'yinchilari uchun deb Ruslanjonning Zavur oshnasi nomidan yana 50 lira super prizlarimizdan bor. Zafar ukamiz bilan yarishib o'ynayman deganlar bor bo'lsa, o'rtaga kelsin. Zafar bilan yarishib o'ynayman degan bor bo'lsa, kelsin. Bala! Bala! Qarsaklar bilan! Bala! Qarsaklar! Bala! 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 Marhamat, Zafar ukaga. Sog' bo'linglar. Zafar ukamiz uchun prizingizni qabul qiling, go'zal qizimiz, prizlarimizni saylab olishingiz mumkin. Sog' bo'ling, prizlar muborak bo'lsin. Yorishib o'ynayotgan chiqmadi o'rtaga. Endi esa yana bir zo'r prizchi qizlarimizdan, o'g'illarimizdan prizga taklif qilarkanmiz. Shu yerda o'tirgan bizning kelajagimiz bo'lgan student yigitimiz bor. Ismingizni aniq bilmadik, qora ko'ylakda o'tirgan yigitimiz. Shu bacha bilan ham yarishib o'ynayman degan bo'lsa, kelsin o'rtaga. Bala! Qarsaklaringiz bilan muhridir ekanmiz. Shu muzikasi. Bala! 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 Yaxshi bo'lsa, kelsin o'rtaga. Bala! Super bo'ling! Bala! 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 Qarsaklar bo'lsin. Gerçekten raqslari o'ziga yarashgan to'yimizni eng yaxshi yigiti. Prizingiz muborak bo'lsin. Yana davramizda o'ynaganlar, o'yinchi akalarimiz, mana shu ko'k ko'ylakda o'ynagan akamiz ham juda zo'r o'ynadi. Marhamat, sizni ham prizga taklif qilamiz. Shu yerda turgan ko'k ko'ylakli qizimiz, sizni ham o'rtaga prizga taklif qilamiz. Marhamat, shu akamiz bilan ham yorishib o'ynayotgan bor bo'lsa kelsin. Eng zo'r o'ynaganlardan bu akamizni hamda singlimiz, marhamat, keling. Yana davramizda o'ynagan akamizni ham o'rtaga prizga taklif qilamiz. San'atkorlarimiz yana bir muzika bo'lsin. Marhamat, ismlari tutilgan kishilar: Nurish ukamiz, keling. Shaydulla akamiz, Gulchehraxon singlimiz ekan. Marhamat, kelingizlar. Marhamat, Nurish ukamiz uchun. Bala! Akalar bilan birgalikda Sanjarbekni qurimiz to'riga taklif qilamizda, shirin tortlarni kesishga ruxsat bersak. Marhamat, Ruslanjon, Faridaxon. Yusuf dasturxon. Elga to'y berishni ayladi havas. Bugun Ruslanjon ila Faridaxonni xonadonni hurmat qilgan chin do'stlarimiz kelib davramizga qo'shilsalar biz. Mehmonsiz uyimizni uyimiz demasmiz. Tilakka boy dilimizni dilimiz demasmiz. Do'stlar, davramizga jam bo'lib keling. Sizlarsiz to'yimizni to'yimiz demasmiz. Allohimga kecha kunduz kimlar kelib, kimlar ketib kir qil. Bu dunyoga mehmonligini unutma. Yaxshilik qil, ketsa qo'lingdan. Yaxshilik ketsa hamma yo'lingdan. Ne qilsang qaytadi o'g'il qizingdan. Bu dunyoga mehmonligini unutma. Ruslanjon, Faridaxon bilan qo'shilib, shu farzandlaringizni huzurini ko'rib yuringizlar. Nasib bo'lsa, shu farzandlaringiz sizlar uchun boshi yerga yetgunicha xizmat qilib yursinlar. To'ylar muborak bo'lsin. Farzandlaringiz tillari shirin bo'lsin. Shirin-shirin so'zlar bilan onajon, otajon deganlarni berib. Omon bo'lingizlar. Har doim xonadoningizga to'ylar yarashsin. Salomat salomat bo'lingizlar. Ruslanjon, Faridaxon bilan qo'shalaring farzandlaringizning huzurini ko'rib, nasib bo'lsa, mana shu farzandlaringiz sizlarga har doim xizmatda yursinlar. Ismingizni, zurriyodingizni tashigan shu avlodlaringiz baxtiga doim bor bo'lib omon yuringizlar. Sog' bo'lingizlar. Xonadonlaringizga hamisha to'ylar yarashsin. To'ylaringiz to'ylarga ulashib, labingizdan kulgi, chehrangizdan tabassum sehri arimasin. Har doim xonadoningizning Ruslanjon ustuni bo'lsin. Yoniga yarashgan Faridaxon har doim oilasining qoshi qorasi bo'lsin. Omon bo'lingizlar. Farzandlaringiz uchun yashangizlar deb yana to'yimizni davom ettiramiz. Aziz o'yinchilarimiz uchun Shoymuradovlar oilasidan, Faridaxonni qavmi qarindoshlari tarafidan, Shoymuradovlar xonadonidan 100 lira davramiz o'yinchilari uchun. Zovur bobosi nomidan Sanjarbekning to'yi uchun davramiz o'yinchilariga deb atagan Zovur bobosining nomidan 50 lira prizimizni qurimiz o'yinchilarga qo'yamiz-da, navbatimizni san'atkorlarimizga beramiz. Siz uchun bugun to'yimizning eng go'zal san'atkor yigitlaridan san'atkorlar yulduzi janob Rasul, janob Rasul o'quvchisi davramiz xizmatlaridan deb Azamatjon Xalmatov sizlar uchun kuylaydi. Rahmat opa, so'z berdingiz bana ham. Janob Rasulim hamma yangi yeni ashulasi bilan hamma gençlerimizi to'yga chaqiramiz. Janob Rasulim salomi salomi bilan hammalaringizga salom söyladi Janob Rasul. Qani aka, biz. Qani qani? Başka bireve bakma. Qaramasa qarama, aylanmasang aylanma, lekin boshqa bireve bakma. Sar sar sar. Qani o'zingiz. Sar. Ala yüz, qara yuz, umuman yo'qsan siz, Senin bana qo'llaringni cho'z. Aylantirman seni Yevropa, Avropa, sen tavasan. Shamoli! Tasalli yangi kashmal ham qani, Qilchillasi qarshida ko'plar qani.